Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Xo'p aka, Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz Toshkent Sergeli mashina bozoridan Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3 narxlaridan bo'ladi. Video boshidan like bosib qo'yamiz. 2020 Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Бордовый цвет Nexia 3 20. Holati yaxshi turibdi, holati zo'r. Orqadan ko'rinishlari. Salon. Avtomat. 68 000 yurgan. Telefon nomerlarini ko'rishinglar mumkin: 98 300 04 10. Yana bitta mashinamiz bor, narxini aytaman. 2018, bu oq, metan gazlari bor. Hamma to'y qilar ekanman-da. Uchinchi pozitsiya. Xo'p, ikkalasi ham bir kishidan, do'stlar. Nomerlarni ko'rsatib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Aka, oqi qancha, qizili qancha? Mana 9200, mana 7800. Bu 9200, 7800. Faqat naqdgami, aka, bular? Voy, naqd. Faqat naqdga, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, nomerlarini ko'rsatib o'tdim. Bemalol telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Spark qanchada, aka? Bu Sparkchi 4200 dollar. 4200. 2012 ekan, do'stlar. Bitta Sparkni ham ko'rsatib ketaman. Metan gazlar bor, ABSlari bor. 4,5 ming. Ha, 4,5 ekan, do'stlar, bu. Nomerlari, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib qolaverasizlar bemalol. Uchta mashina bir kishidan. Ana rahmatli Ro'shan to'ydan 2011 yil Lacetti, 1.8 metallari bor. 1.8, do'stlar. 1.8 da avtomati lyuklisidan. Mumkin. Xo'p. Uchinchi pozitsiya 98 300 04 10, 6300 narxi, do'stlar. 6300 ga. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Bemalol.